Tibbiyotning rivojlanishi natijasida borgan sari jarrohlik amaliyotini qo'llash sohalari qisqarib bormoqda. Mamnuniyat bilan aytish mumkinki, avvallari faqat xorijda o'tkaziladigan ko'plab murakkab jarrohlik amaliyotlarini endilikda shifokorlarimiz o'zimizda bekam ko'st bajarmoqda. Nafaqat poytaxtda, balki respublikamizning barcha hududlarida o'tkazilayotgan muvaffaqiyatli amaliyotlar fuqarolarning ortiqcha ovoragarchiligini oldini olish barobarida mablag'larini tejashga ham xizmat qilmoqda. Surxondaryo dan tayyorlangan lavhamiz aynan shu mavzuda. So'nggi vaqtlarda inson organlarini transplantatsiya qilish amaliyoti sohasida salmoqli natijalarga erishilmoqda. Endilikda chet ellarda amalga oshirilib kelinayotgan murakkab jarrohlik amaliyoti nafaqat poytaxtimiz, shuningdek viloyatlardagi davolash muassasalarida ham muvaffaqiyatli bajarilmoqda. Surxondaryo viloyati tez tibbiy yordam ilmiy markazi Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining malakali mutaxassislari bilan birgalikda murakkab jarrohlik amaliyoti buyrak ko'chirish transplantatsiyasi o'tkazilganligi fikrimiz isbotidir. 5-6 yil ilgari qaraydigan bo'lsak, xuddi shunday bemorlar bir necha yillar dializ olib yurardi. Ko'pining taqdiri fojiali tugardi. Sababiki o'sha dializga ham o'zining bir ma'lum miqdori borki, kimdir 5 yil, kimdir 6 yil, balki ko'proq yil dializ olib yuradi, lekin organizm charchaydi. Mana hozir imkoniyat tug'ildiki, o'sha dializga tushdimi bemor? Buyrak transplantatsiyasi to'g'risida o'ylab ko'riladi. Og'aynilardan masalan donor izlab, agar bir-biriga buyragi to'g'ri keladigan bo'lsa, barcha tekshiruvlar to'g'ri keladigan bo'lsa, o'sha amaliyot o'tkaziladiki, bundan keyin bemor o'sha kimdir 80 ga kirishi mumkin, kimdir 70 ga kirishi mumkin. Bir umr o'sha hayotdan mamnun bo'lib yashaydi. Qumqo'rg'onlik 22 yoshli Abdulhay Mardayev, universitet talabasi. U kelajakda qishloq maktabida o'quvchilarga ta'lim berishni niyat qilgan. Buyrak yetishmovchiligi kasalligi bois unga murakkab jarrohlik amaliyoti yordamida sog'lom buyrak ko'chirib o'tkazish zarur edi. Sharoiti qiyin oila uchun bu katta sinov bo'ldi. Surxondaryo viloyati ko'p tarmoqli tibbiy markazida buyrak ko'chirib o'tkazish jarrohlik amaliyoti o'tkazilganligi bu oila uchun juda katta quvonchli xabar bo'ldi. Unga 34 yoshli xolasi Zumrat Mardayeva donor bo'ldi. Har ikkala bemorning hayoti va salomatligi uchun shifokorlar kurash olib borishdi va nihoyat yurak ko'chirib o'tkazish amaliyoti muvaffaqiyatli yakunlandi. Bu kasallikning oqibati juda og'ir bo'lar ekan. Hech kim bu kasallikni hech qachon ko'rmasam. Keyin xolajonimga kattakon rahmat. O'z jonini ayamasdan menga bergan uchun yuragini. Respublika tibbiy ilmiy markaziga eng asosiysi voha shifokorlari ham markazdan tashrif buyurgan malakali mutaxassislardan kerakli tavsiyalar olishdi. Hamkorlikdagi jarrohlik amaliyotlarining yana bir turi oilalar quvonchi, jajji bolajonlar tabassumiga sabab bo'lmoqda. Tug'ma yurak nuqsonlari dastlab ushbu kasalliklar haqida. Yurak qon tomir tizimi kasalliklari dunyo bo'yicha hozirgi kunga qadar nogironlik va o'limning asosiy sabablari sifatida qayd etilmoqda. Achinarlisi, ushbu kasalliklar yosh bolalarni ham chetlab o'tmayapti. Tug'ma yurak nuqsoni bilan og'rigan bolajonlar esa davlatimiz e'tiborida. Surxondaryo viloyatida ilk bora yuqori texnologik yurak tug'ma nuqsonlarini endovaskulyar jarrohlik usulida bartaraf qilish operatsiyalarini amalga oshirmoqdamiz. Bugun rejalashtirilgan operatsiyalar soni 10 ta, hozir 5 nafarini muvaffaqiyatli amalga oshirdik. Endovaskulyar operatsiyalar haqida gapiradigan bo'lsam, bu operatsiyalar mohiyati bu tana kesilmaydi, tiq tekizilmaydi, katta narkoz talab qilmaydi. Tomir orqali kirib, yurak ichidagi nuqsonlarni bartaraf qilinadi, maxsus okklyuderlardan foydalangan holatda. Bu operatsiyalar hammasi mutlaqo bepul, aholi uchun Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ajratilgan okklyuderlardan foydalangan holatda bu operatsiyalarni amalga oshiryapmiz. Jasurbek To'laganov 12 yoshda. U ham do'stlari bilan bolalikning shirin damlarini o'tkazish istagida, ammo tug'ma yurak nuqsoni bo'lganligi uchun tibbiy muolajalar qurshovida edi. Bugun Jasurbek va uning oila a'zolari uchun chinakam quvonchli kun. Mana hozir jarrohlik operatsiyasidan chiqdi. Tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgan edi. Ko'p yillardan beri davolatib kelar edik. Operatsiya yaxshi o'tdi. Mana yaxshi o'zi ham. Respublikadan kelgan shifokorlar mana tiqsiz operatsiya qilib berishdi. Imkonimiz yo'q edi baribir uzoq joyga borishga. Mana shu o'zimizni viloyatimizda bo'ladigan mana operatsiyalar, imtiyozli operatsiyalar bo'ladiganidan juda xursandmiz. Aslida bu yorug' olamda eng bebaho va topilmas narsa ham salomatlikdir. Mamlakatimizda sog'liqni saqlash tizimida amalga oshirilayotgan izchil islohotlar avvalo inson manfaatlarini ta'minlash, fuqarolarimizning salomatligini mustahkamlashga, ularning hayotdan bugungi davr islohotlaridan rozi bo'lib yashashiga xizmat qilmoqda.